internetlarda eshityapsizlar agar vahobiy hizbut shunaqangi odamlarni mavizasini eshitmagan bo'lsalaring to'g'ri hidoyatdagi mazhabdagi odamni eshitgan bo'lsalaring shu hidoyatde ilm hisoblanadi sizlarga shu man nimaga bu vahobiy hizbudlarni alohida ta'kidlab o'tyapman sabab bular ham chiqib gapiryaptiku shu vahobiy hizbudlar ham qur'on hadisdan gapiradida u matematikadan gapirmaydi ular ham qur'on hadisdan gapiradi ular ham faqat ular o'sha qur'on şey, hadisni hukmlarini matnni o'zini avvalo hukm chiqaradigan hamma arab tilini bilib olganlar ularni nazdida mushtahid o'zicha olloh qur'onda mana bundoq dedi bo'ldi bu tafsiriga qaramaydi rasululloh mana bundoq dedilar bo'ldi bu uni sharhiga qaramaydi u hadis nima bo'lgan qachon olingan qachon yo'q bu hadisni hukmi bekor bo'lgan bo'lishi mumkin nosih mansuh degan narsalar borda qaysidir oyat qaysidir oyat hukmini bekor qilgan bo'ladi qaysidir hadis qaysidir hadisni hukmini bekor qilgan bo'ladi hadis hadisligini tan olamiz biz ham ular aytayotgan hadislarni biz yigirma yil oldin bilib olganmiz yigirma yil oldin o'qib bo'lganmiz ular o'qigan hadisni ular endi bugun chiqib olib gapirayotgan gaplar gaplarni bizni ustozlarimiz ellik yil oldin bilib o'lgan o imom buxoriylar bundan o'n besh o'n asr oldin bilib bo'lgan bular imom azonlar bundan o'n uch asr oldin bilib bo'lgan bugun chala bilimdonlar chiqib gapirib olayotgan gaplarni biz ham bilganmiz misol shaxsan man bular gapirayotgan gaplarni yigirma yigirma ikki yil oldin bilib bo'lganman hadisligini ham bilaman bu gap borligini ham bilaman lekin undan ko'ra kuchliroq hadis uni bekor qilgan hadis ulamolarimiz u hadisda qanday fatvo olgan qandoy hukm olgan biz shunga qarab gapiramiz lekin ular bitta hadis bo'ldi mana hadis boru deb turaveradi shuning uchun man bularni ta'kidlab aytyapman agar shularni eshitib bilgan bo'lsangiz u hidoyat ilmi emas chunki ularni vahobiy hizbutlarni adashganligi haqida shak yo'q bularni hatto o'ylanib ham bo'lmaydi bular haqida kalla qatirib ham bo'lmaydi